Bugungi videomizda biz sizlar bilan mana shu berilgan kasrlarni bo'lishga oid misolni yechishga harakat qilamiz. Va bu misolni yechish orqali o'ylaymanki, siz navbatdagi keladigan kasrlarni bo'lishga oid har qanday misolni tezda yechishga o'rganasiz. Va mana shu videoda shunga harakat qilamiz. Ya'ni bu misolni men sizlarga ikki usuldan foydalangan holatda yechishni o'rgataman. Ya'ni sonlar oqida va standart ko'rinishda. Demak, videoyimiz qiziq bo'ladi degan umiddaman. Unda boshladik. Birinchi navbatda biz mana shu misolni yechishda aytib o'tganimdek sonlar o'qidan foydalanamiz. Sonlar o'qining uzunligi qanday bo'ladi? Sonlar o'qining uzunligi bizda mana shu yerdagi kasrlarimizdan eng katta bo'lgan son bo'lishi kerak. Ya'ni o'sha sondan biroz kattaroq bo'lgan uzunlikda bo'lsa bizga kifoya. Bu yerda 8 taqsim 3 ni biz butun son ko'rinishida taxmin qiladigan bo'lsak, taxminan 2.8, 2.7 bo'lsa kerak. Yana bilmadim-u, lekin aniq 3 bo'lmaydi. Chunki 9 ni 3 ga bo'ladigan bo'lsak, biz 3 butun soni hosil bo'ladi va bundan kelib chiqadiki, biz mana bu sonlar o'qimizda 3 gacha bo'lgan uzunlikdagi, ya'ni uzunlikni ifodalasak bo'ladi. Mana shu sonlarning o'zi yetadi bizning misolimizni yechish uchun. Va bu yerda biz 8 taqsim 3 ni 1 taqsim 3 ga bo'layapmiz. Bundan kelib chiqadiki, biz har bir butun oraliqni, ya'ni 0 dan 1 gacha yoki 1 dan 2 gacha bo'lgan har bir oraliqni 3 ga bo'lib chiqishimiz kerak degani. Kelinglar 3 ga bo'lib chiqamiz. Va mana shu teng bo'lgan bo'laklarga bo'lishimiz kerak. Qo'ldan kelgancha albatta sizlarda to'g'riroq chiqadi, chunki siz katak daftarlarda yechasiz degan umiddaman. Albatta, matematik misollarni siz boshqacha daftarda yechmaysiz-ku. Ana endi bu yerda biz sonlarni va ya'ni oraliqlarni belgilab oldik. Ana endigi navbatda 8 taqsim 3 ni belgilab olishimiz kerak bo'ladi. 8 taqsim 3 aytib o'tganimdek taxminan 2.7, 2.8. 3 dan biroz kichikroq bo'lgan son, ya'ni 3 ga chap tomondan biroz yaqin son bo'lgani uchun men uni mana bu yerda belgilab qo'yaman. Ya'ni bu bizda 8 taqsim 3 ga teng bo'ladi. Va 8 taqsim 3 ni ahamiyat bering, biz 1 taqsim 3 ga bo'lyapmiz. Ya'ni bundan kelib chiqadiki, 1 taqsim 3 marotaba, ya'ni sonlar o'qida tasavvur qiling, sonlar o'qida biz 1 taqsim 3 ga teng bo'lgan oraliqda sakrashlarni amalga oshiryapmiz. Va mana shu sakrashlarning nechtasida 8 taqsim 3 ga yetib kelamiz? Mana shuni aniqlashimiz kerak ekan. Agar tushunmagan bo'lsangiz, men sakrashlar deb mana bu sakrashlarni nazarda tutyapman va mana shu sakrashlarimiz orasidagi har bir masofa 1 taqsim 3 ning qiymatiga teng bo'lishi kerak. Demak, sakrashni amalga oshiramiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 va 8. Ko'rib turganingizdek, bu yerda biz 8 taqsim 3 ga yetib kelguncha 8 marotaba sakrashni amalga oshirdik. Yoki boshqacha qilib aytadigan bo'lsak, 8 ni 1 taqsim 3 ga ko'paytirsak, bizda 8 taqsim 3 kasri hosil bo'ladi. Bundan kelib chiqadiki, biz 8 taqsim 3 ni 1 taqsim 3 ga bo'ladigan bo'lsak, bizdagi eng so'nggi natija 8 ga teng bo'lar ekan. Bu mana shu misolning sonlar o'qida ko'rinishi edi. Ana endi mana shu misolni kelinglar standart ko'rinishda yechishga harakat qilamiz. 8 taqsim 3 bo'lingan 1 taqsim 3. 8 taqsim 3 bo'lingan 1 taqsim 3. Va bu yerda biz 8 taqsim 3 bo'lingan 1 taqsim 3 ni 8 taqsim 3 ko'paytirilgan 3 deb tasavvur qilsak bo'ladi. Yoki ko'paytirilgan 3 taqsim 1 deb. Mana shunisi to'g'riroq bo'lsa kerak, chunki sizlar mana shu kasrlarni bir-biriga bo'layapsiz va o'ylaymanki, ko'paytirishda mana shu bo'layotgan kasrimizga teskari bo'lgan kasrni ko'paytirishimiz esingizda. Buni avvalgi videolarda takrorlab o'tgandik va ko'rib turganingizdek, ana endigi navbatda biz suratini suratiga, maxrajini maxrajiga ko'paytirsak, bizda natija tayyor. Demak, bu yerda biz 8 ni 3 ga ko'paytirishimiz kerak ekan. 8 ko'paytirilgan 3 va 3 ko'paytirilgan 1. Demak, bu yerda yashil rangni belgilab olaman. 3 ko'paytirilgan 1. 8 ni 3 ga ko'paytirsak, bizda 24 ga teng va bu yerda 3 ni 1 ga ko'paytirsak 3 ga. Va 24 ni 3 ga bo'ladigan bo'lsak, eng so'nggi natija yana 8 ga teng bo'ladi. Chunki 24 ni 3 ga ko'paytirdik degani 8 ko'paytirilgan 3 degani. 8 ko'paytirilgan 3 24, 24 ni 3 ga bo'lsak 8. Mana shunday qilib matematik holatda, ya'ni aniqlab olsangiz bo'ladi. Ya'ni bu yerda biz hisoblashni qay tartibda amalga oshirishimizning unchalik ham farqi yo'q.
Bu bizdagi birinchi misolimiz edi. Ana endi kelinglar yana bir misolni yechishga harakat qilamiz va bu misolda ham sizlarga yana qo'shimcha yangi bilimlarni tushuntirishga harakat qilaman. Navbatdagi misolimizni biroz o'zgartiramiz. Yana 8 taqsim 3 bo'lingan, bu safar aytaylik 8 taqsim 3 bo'lingan 2 taqsim 3 bo'la qolsin. 1 taqsim 3 emas, 2 taqsim 3. Va bu yerda qanday amalga oshiramiz? Ya'ni mana shu bo'lishni. Ana endi ahamiyat bering 8 taqsim 3 ni, ya'ni mana shu yerdagi nuqtaga biz 2 taqsim 3 ya'ni uzunlikda yetib kelishimiz kerak ekan. Har bir sakrashimiz, ya'ni mana bu yerda sonlar o'qidagi sakrashimizning qiymati 2 taqsim 3 ga teng bo'lishi kerak ekan. Bu degani bizda sakrashlar soni 2 marotaba kamayadi. Ya'ni biz 1, 2, 3 va 4. Ko'rib turganingizdek, 4 marotaba sakragan holatda yoki 4 ta 2 dan 3 ni, ya'ni 2 taqsim 3 ni bir-biriga ko'paytirgan holatda yetib keldik. Va bundan kelib chiqadiki, agar biz bu misolni standart ko'rinishda tasavvur qiladigan bo'lsak, kelinglar, bu yerda men javobni 4 ekanligini payqadingiz va uni yozib qo'yaman va buni isbotlashga harakat qilaman albatta. 8 taqsim 3 bo'lingan emas, balki bu yerda biz ko'paytirilgan deb yozamiz, chunki buni ikkinchi marotaba yozayotganimiz uchun vaqtdan yutamiz albatta. 3 taqsim 2 bo'ladi, chunki biz 2 taqsim 3 ning teskarisini, ya'ni ko'paytirishimiz kerak bo'ladi. Teskarisiga mana shunday holat ham biz 8 ni 3 ga ko'paytiramiz, ya'ni suratini suratiga 24 bo'ladi. 3 ni 2 ga ko'paytiradigan bo'lsak, bizda 6 ga teng. 24 ni 6 ga bo'lsak, bizda 6, ya'ni natijasi emas, balki 4 natijasi hosil bo'ladi. Men 6 ga qandaydir tilimni o'rgatib qo'yibman, bilmadim. 24 ni 6 ga bo'lsak, 4 ga teng bo'ladi. Va bu yerda ham biz standart ko'rinishda ham mana bu ya'ni ahamiyat bergan bo'lsangiz, sonlar o'qida ham 4 ni hosil qildik. Ya'ni natija 4 ga teng ekan. Ana endi mana bu ikki holatni solishtirsak, bu yerda ahamiyat bering, javob 8 chiqdi, bu yerda esa 4, ya'ni 2 marotaba kichik bo'lgan javobga duch keldik. Bu qanday bo'ldi desangiz, bu yerda biz 8 ni, ya'ni 1 ga bo'ldik, yoki aytadigan bo'lsak, 3 ni 1 ga ko'paytirib keyin bo'ldik va mana bu yerda esa ahamiyat bering, biz 3 ni 2 ga ko'paytirdik. Ya'ni suratini, bizda hosil bo'lgan suratni 2 ga bo'ldik. Demak, 2 ga bo'ldikmi, bizda 2 marotaba kam bo'lgan natija hosil bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek, mana shunday farqlari bor. Aytaylik, bu yerda biz mana bu 2 dan foydalangan holatda, ya'ni 8 taqsim 3 ni 2 taqsim 3 ga bo'lgan holatda biz suratdagi sonni albatta, ya'ni bu bizdagi mana shu oraliqni belgilab beradigan son desam to'g'ri bo'ladi. Mana bu yerda ahamiyat bergan bo'lsangiz 1, ya'ni bizning har bir oraliq, sonlar o'qidagi oraliq bir masofani tashkil qilishi kerak, ya'ni 1 taqsim 3. Bu yerda esa 2 taqsim 3, ya'ni 2 marotaba tez. Shuning uchun bu yerda 4 ta sakrashda yetib keldik. Mana shu ham bu yerdagi eng qiziq jihat. Demak, biz mana shu misol orqali kasrlarda bo'lish amaliga doir bilimlarimizni mustahkamlab oldik va yangi bilimlarni o'rgandik degan umiddaman.